Afsuski, so'nggi paytlarda kiberxavfsizlik bilan bog'liq jinoyatlar soni ancha ko'paymoqda. Masalan, chet davlatlarda bo'lganlar fuqarolarga turli xabarlar orqali aldov yo'li bilan murojaat qilib, ularning plastik kartalardagi bor pullarini yechib olayotganlari ko'p uchramoqda. Qashqadaryo viloyatida kiber jinoyat holati aniqlandi. Muxbirimiz Akbarali Xudoyberdiyev mavzu yuzasidan batafsil so'z yuritadi. Ma'lum bo'lishicha, o'zini onlayn savdo platformasi vakili deb tanishtirgan fuqaro G'uzor tumanidagi 10-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga borib, mazkur ta'lim muassasasida faoliyat olib borayotgan o'qituvchilarni chuv tushirdi afsuski. U o'qituvchilardan ushbu platforma ilovasini yuklash orqali maishiy texnika mahsulotlarini sotib olishni taklif qilib, ularga o'zicha yordam ham berdi. Biroq uning qo'shtirnoq ishdagi beg'arazlarcha ko'rsatgan yordami ta'lim fidoilariga juda ham qimmatga tushdi. O'zi ushbu maishiy texnikani xarid qilishda yordam berish uchun yordam berishni taklif qilib, ularga tegishli bo'lgan telefon apparatini qo'lga kiritib, ushbu telefon apparatidagi Xalq banki va TBC bank ilovalari orqali ularning nomiga onlayn kredit rasmiylashtirilgan. Murojaatlar yuzasidan tahlil qiladigan bo'lsak, o'rtacha har bitta o'qituvchidan 30 million so'mdan 50 million so'mgacha bo'lgan pul mablag'i firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritilgan. Bo'ldi, opa, sizga limit ajratdi deydi. Limit ajratadimi yo'qmi avval bilaylik deydi-da. Keyin TBC bankdan o'zlari telefon qilishdi. Opa, kredit muddati nima o'tib ketdi, qachon to'laysiz deb. Murojaatlardan ayon bo'lishicha 30 million so'mdan 50 million so'mgacha chuv tushgan o'qituvchilar esa ayni paytda dodini kimga aytishni bilmaydi. Ushbu jinoyatni sodir etgan fuqaro esa bank ilovalari orqali o'qituvchilarning nomiga onlayn kredit olib, ushbu pul mablag'larini o'zining hisob raqamiga o'tkazib, shaxsiy ehtiyojlari uchun sarflab yuborganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu harakatni sodir etgan shaxs esa ayni paytda ushlangan. Surishtiruvlar natijasida u 2003 yilda tug'ilgan Koson tumani fuqarosi ekanligi ma'lum bo'ldi. Mazkur shaxsga nisbatan G'uzor tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Akbarali Xudoyberdiyev, Jaloliddin Xolmurodov, Qashqadaryo.